Assalomu alaykum, O'zbekiston 24 telekanalida yangiliklar vaqti. Davlat aktivlarini boshqarish agentligida O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlis Senatining Byudjet va iqtisodiy islohotlar qo'mitasi bilan hamkorlikda demonopolizatsiya va davlat mulkini xususiylashtirish masalalari bo'yicha davra suhbati tashkil etildi. Ta'kidlash lozimki, davlat kompaniyalarini transformatsiya qilishni jadallashtirish hamda xususiy sektor ishtirokini kengaytirish va amalda davlat aktivlarini ochiq, oshkora va samarali sotish uchun xalqaro moliyaviy va huquqiy maslahatchilarni jalb etish yuzasidan bir qator ishlar amalga oshirildi. Xususan 556 ta davlat aktivi xususiylashtirishdan oldin tayyorlash va jozibadorligini oshirgan holda xususiy sektorga to'liqligicha ommaviy savdolar orqali sotilishini hamda agentlik tomonidan 39 ta korxonada korporativ boshqaruv va moliyaviy audit joriy etgan holda operatsion samaradorligini oshirish belgilangan. Shuningdek, 2020 yilning 11 fevraldagi davlat aktivlarini xususiylashtirish jarayonlarini yanada jadallashtirish to'g'risidagi farmon bilan 29 ta yirik davlat aktivi, jumladan Qizil suv sport sog'lomlashtirish, Beldirsoy, Chorvoq, Sijjak dam olish maskanlari, Ichan qala mehmonxonasi majmuasi, Poytaxt biznes majmuasi va boshqa davlat aktivlarini sotish ko'zda tutilgan. Bugungi kunda 541 ta davlat ulushi mavjud korxonaning 247 tasi 2.3 trillion so'm qiymatida savdoga chiqarildi. Shundan 115 tasi 611.2 milliard so'mga sotildi. Aytildiki, 2021-2025 yillarda davlat ishtirokidagi korxonalarni boshqarish va isloh qilish strategiyasini tasdiqlash to'g'risidagi qarorga muvofiq davlat ishtirokidagi korxonalarga nisbatan sot yoki tushuntirish tamoyili amaliyotga joriy etiladi. Hududlarda asosan muammo kelib chiqyapti, quyi tashkilotlarda bizda davlat xususiy sheriklik sohasida ishlovchi xodimlar mavjud emas. Bunda demak bizni agentlikni ham misol uchun joylarda bo'limi yo'q. Buni biz taklifini kiritdik. O'sha qo'shimcha 3ta xodimdan iborat bo'lgan alohida bo'lim tuzish bo'yicha taklif kiritildi. Natijada davlat ishtirokidagi korxonalar soni 2021 yilda 25%ga, 2023 yilda esa 65% va 2025 yilda 75%ga qisqarishi rejalashtirilgan. Davra suhbatida korporativ boshqaruv, davlat korxonalarini qayta tashkil etish va sohada mavjud muammolarni aniqlash, fikr almashish va zamonaviy yondashuv hamda usullar asosida agentlik faoliyatini tashkil etishning asosiy yo'nalishlarini ishlab chiqish bo'yicha ekspert kengashini tuzish maqsadga muvofiqligi bildirildi.